Ez itt volna, Changchun Wenjing. 我看见了。Uchinchi haykallardan do'stlar. Всё. Тука? Да. Picture, там Facebook. Давай. Facebook'imga tashlayman. Gullar qaranglar, gullar. Zo'rmi? Готово? Да, уже готово. Я только если там picture. Это видел ты? Да, да. А? Да. Когда видел? Bemalol katta haykallari bor hamma yerda. Bunda mana yana bir haykal. Undan bor bir haykal, ha katta. Bu yoqda yana medalyon deysizmi, boshqa narsa, hamma narsa sotiladi bu yerda do'stlar. Kaska urush vaqtida soat, pot, ko'nachilar deymi, nima deydi? Shu narsalar yana medal. Ну, kerak bo'lsa topasiz şöyle. Turistlar ko'pincha bu yerdan narsa oladi. Cho'ntak soatlar ham bor ekan do'stlar. You will be carrying money. Fotoapparatdan har xil tillari bor. Qilib zo'r. Yurib tomosha qilib topasiz. Rassomlar bor. Shunday rasmlarni chizadi. Biza kechroq kelganimiz sababli bu yer hozir bo'sh ayrim yerlar endi bunday rassom o'zlarini yig'ishtirib turibdi. Sochini ko'rdingizmi? Да? Hamma davlatdan keladilar do'stlar, aylanmaga beradi. Hello. Спасибо. Thank you. So we did it. We built this as a monument of our independence. To an extent, this is also a statement of gratitude, because Alexander Nevsky is actually not a Bulgarian name, it is a Russian name. It's the patron saint of Emperor Alexander, the one who brought the Russian armies to our help during the liberation war. Inglizchani o'rgatyapmanmi? Nima deysizlar? The church after his patron saint to commemorate all the fallen Mendan ko'p ma'lumot biladi deb o'ylaysanmi? Shu yer haqida. who died for our independence. Of course, throughout the First World Shu yer War, haqida we were gapirdi. enemies with the Russians, so the name of the church was briefly changed to the Saint Cyril and Saint Methodius Church, the guys with the alphabet. Juda ham go'zal joy do'stlar. Kelsangizlar, tabiiy go'zallik bilan go'zal. Yana bu yerda ham bir mard askarni xoch qo'yilgan. Bu yerni ham ko'rsataman. Bu bilaman necha ming dona askarni bizani Shiroqning tarixini eshitgansizlar axir, ha? Shiroqning tarixi Ozzibondan kesib boshqa davlatga borib, shu shahni ishonchina girib Qumliqop portlashidi-ku, bilaman necha ming askarni. Keyin aytadi-ku, sen bizning davlatni hayotda bosa olmaysan dedi. Nima sababdan desam, bu yoqqa ketsang ham 7 kunlik yo'l, bu yoqqa ketsang ham 7 kunlik yo'l, bu yoqqa ketsang ham 7 kunlik yo'l. Bu yoqqa ketsang ham 7. Короче, sen попал dedi-ku. Shu deganning oziq-ovqat hech narsasi qolmay, shu yerda qolib hamma askarlari o'lib ketadi. Shundan Shiroq afsonasi kelib chiqqan do'stlar. Shiroqni bir dona o'zi shuncha ming askarni o'ldirib yuboradi. Ochliqdan, nahorlikdan, suvsizlikdan qiynalib o'ladi hamma askar. Ana shunday askarlardan birsi bunga. Tipa buni tarixi ham shunday, lekin ba'zi bundan kesmagan, bu boshqa yo'l tutgan. Eshitishimcha, mana sher beraval urush vaqtida buzilib ketgan. Qayta rekonstruksiya qilganlar bu yerni. Lekin sher shu sher. Shu nani xokina qo'yilgan sher. Shu original bir dona sher deb aytsak bo'ladi. Bu yerda o'zlaringiz o'qib olasizlar. Alo. Good. Mana shunga. Mana постоянно bu yerda gul bo'ladi. Живой gul. Живой gul. Do'stlar, чистый живой. Dim jonli xavf xatarni oldini olganmi, shunday bo'lishi kerak. Buni tarixini bilaman-da endi hozir men podrobно tushuntirib o'tirjag'im yo'q. Как? Good? Stop, stop. Stop? Да, стоп, сига. Тихо, там, асам, ничто. Одна. Okey, сейчас. Yana Aleksandr Nevskiyni katta qo'ygan xromi juda ham go'zal joy do'stlar. Bunda ko'plab kinolar olingan, Garri Potter kinosi ham shu yerda olingan do'stlar. Ichi dim go'zal, chiroyli, manzarali yer. Lekin girish 50 levmi, 100 levmi shunday bo'lishi kerak. Umuman berganda 100 lev bilan bir hafta o'ngishamiz biz. Bir oy o'ngsak ham bo'laveradi. Ishonaveringlar. Sen nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunday qiziqarli ma'lumotlarni faqat bizani Instagram, YouTube kanallarimizda ko'rib borishingiz mumkin do'stlar. Obuna bo'lib, like tugmachalarini bosib, kommentda shaxsiy fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Juda ham ko'p foydali videoroliklarni sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Ana katta ko'kni ko'rib turibmisizlar? Shu to'g'ridagini. Eng katta universitet Londonda tarixiy joylar bo'ladi, tarixiy nelar bo'ladi-ku. Institutlar. Bu yerning eng tarixiy, eng zo'r narsa shu instituti. Shu yerdan ishining qizlar yetishib chiqqan. Ensiga tashlab rasmga tushadi. Так что sog' bo'linglar, boy bo'linglar. Yana bir marta aytib qolaman. Obuna bo'lmang ko'rib turgan yurtdoshlarimizni diqqatini do'stlar. Uyda yatsam ham bo'ladimi? 2 kun dam olsin, oyoqni uzatib, bir tovuqni bosib, bir kuni 2 kilo go'shtni bosib, yeb ichib, 50-50 atib yatsam ham bo'ladi. Просто sizlarga shuni chiroyli joylarni tushirib chiqarasim keladi, chiroyli joylarni ko'rsatasim keladi. Foydali va ma'naviy oziq beradigan videoroliklarni chiqarasim keladi. Endi videorolikimiz boshida aytgan yana bir xatar aytib o'tadigan bo'lsak, videorolikimizni boshida aytib edik. Hozirgi kunda magazinda ish chiqib turibdi. Tolka magazinga kelgan yukni shopirni o'zi kirgizib tushirib beradi. Siz shu yukni olasidan supermarketga tarqatib chiqasiz. Supermarketga tarqatasiz deganda kolani kolaga qo'yasiz, fantani fantaga qo'yasiz, go'shtni go'shtga qo'yasiz, kartoshkani kartoshkaga qo'yasiz. Ana shundan ish chiqib turibdi. 2000 lev dedi. Xohlagan kuning dam olasan dedi, kvartira bilan, yeb ichar bilan ta'minlanasan dedi. Obed o'zlaridan ekan, bordi keldi o'zingdan ish qilib kvartiraga ham bir sanga yaqin yerda qo'yib beradi dedi. 10 minutlik, 15 minutlik yo'l bo'ladi dedi. Kvartira bilan ishing orasi dedi. Ana shunday ish bugun gaplashdim, donishdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar do'stlar. Ko'rganda ko'rishguncha. Stop dedi. Jo'ram meni настроение si qochib turibdi. Bu bilan rasmga tushib, aylantirib ko'rsataman, давай.